Onangni emgir, shu oxiridagi urgani baquvvat ekanda. Oyi, короче, man anavi qiz aytgan qizlaringiz birortasiga uylanmayman. Nima? Nima deganing bu? 30ga kirding. 30ta qiz ko'rsatdim. 30tasini ham ko'nglini ololmading. E, hammasi mani uraveradi, oyi. E, qo'li qattiq ekan. Sen не то gapirganingdan keyin seni uradi-da, uradi-da. Nima endi siz bitta taekvondoga qatnashganingiz uchun hamma topgan keliningiz taekvondochi bo'lishi kerakmi? Hammasi meni urib tashladi. E, uylanmayman. Bo'lishi kerak. Uylanasan. Uylanmayman. Uylanasan. Bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Dadamga aytib beraman. Qarab turing. Короче, onang aytgan qizga uylanasan. Qanaqa tushunding? Nima o'yda hamma uraveradi? Rossiyaga.